Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 7 dekabr, haftani yakshanba kuni 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Belyular ekan, tepa-past. Necha pul bo'lyapti aka bular? Tepapastlarimiz, belgilarimiz Ha. 60 ming qilib beryapmiz. Qovma, koreyskilarni. Bu qovmasi ekan, buni koreyskisi. Donagami 60 ming so'm yo pachkaga? Pachkaga ham bir. Dona pachka narxi bir xil ekan. Razmerlari nechidan nechigacha? Berimiz 48 dan 56 gacha. 48 dan 56 gacha ekan razmeri. Xo'p, bular necha pul bo'lyapti? Bu 47 ming pachkaga. Pachkaga 47 ming so'm ekan. Bular ham o'sha tepa-pas, a? Ha, bu ham tepa. Donaga necha pul? Donaga 50 ming. Donaga 50 ming so'm ekan. Pachkaga 47. Xo'p, pachkaga 47 ming so'm. Pachkaga. Bunisi 37 ming so'mmi? Ha, 37 Ha, pachka. bunisi 47 ming, a? Bo'ldi, bu 37 ming so'm ekan. Donaga necha pul? Donaga 40 ming. Donaga 40 ming. Mayka necha pul? Maykamiz 10 ming so'mligi. Maykalar 10 ming so'm Choki ekan. Eng yaxshisi eksportgacha. Yonida choki yo'q ekan mana. Buni yoni ham butun. 7 ming so'mligi ham bor. Xo'p, 7 minglik mayka ham bor ekan. Bu ichki kiyimlar necha pul tursiglar? Bular 5 ming so'mdan aksariyat. 5 ming so'mdan ekan. Donaga necha pul? Donaga ham bir xil. Dona pachka narxi 5 ming so'm ekan. Tursiglar shu yosh bolalarga ham, katta odamlarga ham bor, a? 4,5 ming so'm, 4. Ha, yosh bolalarga 4,5 ming so'm ekan. Bular shu hali nimani rasvetkalarimi endi hozir? Buchi bu? 28 ming. Bu 28 ming so'm ekan. Yosh bolalarga necha yoshga tushadi bu? Birinchi sinfdan boshlab 8 sinfgacha tushadi. Birinchi sinfdan 8 sinfgacha tushar ekan. Bunisi. Bu rangli futbolkalaringiz necha puldan? Bular 12 ming so'm. 12 ming so'm ekan mana. 1,5 ming beramiz pachkaga. Pachkaga 11,5 ming qilib berishar ekan. Donaga 12 ming. Donaga 12 ming so'm ekan mana. Ranglari. Materiali HB bulardi. Buni razmeri qanaqa bo'ladi? Bu 48 dan 56. 48 dan 56 gacha razmer ekan. Buchi, bular oq shularni rasvetkalari ekan, a mana. Oqi, qorasi, havo rang. Telefon nomeringiz nechi? 93lik 93lik 374 374 50 70. 50 70 ga telefon qilaverasizlarda. Bozor manzili Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni bu bozor bo'ladi. Akam tanivanglar mana. Boboshbek bozoriga kelganlaringda mana Rizo tekstil shunda yonida turadi mana. Va o'zlarining do'koni ham bor mana. Bahodir tekstil degan. Ertalab 5 ta boshlanib bozor kunduzi 10-11 gacha bozor bo'ladi. Shu 10 gacha yetib kelinglarda, vaqtli kelsalaring ko'p narsa bo'ladi.